bismillahi rohmanir rohim ib rhmaullohning soydul xotir kitoblaridan bugun sanamiz o'n to'qqizinchi mart ikki ming yigirmanchi yil to'xtagan mavzuyimiz uch yuz ellik birinchi fasl ekanhalok bo'lgan odamlar nafs ishtaha qilgan narsadan sabri kamligidan halok bo'lgan aytadilar men o'zimning muntazom fi tarixil muluk val umam kitobida ko'p gaplarni jamladim ya'ni tarix haqida bir kitobi bor i javziy muntazom fi tarixil muluk val umam degan ya'ni podshohlar va ummatlar tarixidagi kitob degan bir kitoblari bor o'shanda ko'p odamlarni men haloyiqning siyratlaridan xabardor bo'lib chiqdim podshohlar vazirlar olimlar adiblar fuqaholar muhaddislar zohidlar va boshqalar xullas o'shalardan ko'rdimki dunyo ularni ko'pchiligini o'ynab tashlagan ekan va dinlarini ketkizgan hattoki ular shu darajaga borganki jazolanishga iymon keltirmay qo'ygan amirlardan ba'zilar borki xohlagan odamini o'ldiradi xohlagancha mol mulklarni musodara qiladi xohlagan odamni qo'l oyog'ini kesadi xohlasa nohaq qamaydi birovni so'ngra keyin yana masiyatlar tizginiga tiziladi xuddiki ishlar unga havoladek ha bilgan qilaveradi yoki jazodan omonlik unga kelgandek gohida unga xayol keladiki men xalqni asrab yuribmanku shu ishim meni himoya qiladida deb o'ylaydi ya'ni o'zimizda odamlarda ham shunaqangi aqida borku shuncha odamni boshqarib boshqosh bo'lib yurishni o'zi ham bo'lmaydi deb oladiku shuni o'zi ham ularga yetadi deb oladi ular ham o'zini shunaqa deb aldaydi podshohlar ham va unutadiki ha, siz podshoh ekansiz olloh qarang rasuliga nima deydi ayting men agar robbimga osiy bo'lsam buyuk kunning azobidan qo'rqaman deng degan ya'ni payg'ambar alayhissalom mana ummatni boshi qiyomatgacha olloh kishiga aytishni buyurgan ayting men ham qo'rqaman shuncha ish qilib qo'ydimki endi shu ham yetadida menga deb o'ylamayman de ya'ni boshqalar boshqalari o'sha podshohlar unutib qo'yadi bir qancha ilm bilan sifatlangan kishilar ham masiyat tizginiga tizildilar o'zlarini o'tkinchi maqsadlarini hosil qilishga harakat qildilar ularga qarabsizki olgan ilmlari foyda bermadi qancha zohidlarni ko'rdik o'z g'arazlariga erishish uchun qancha shariatni buyrug'iga xilof qildilar chunki dunyo qopqon odamlar chumchuqqa o'xshaydi chumchuqqa qarasang don istaydida qopqonga tushib bo'g'ilishni unutadi odamlar ham xuddi shunday ko'p odamlarni oqibati ham ana shunaqa ular ko'pchilik oqibatini unutadi dunyo qopqon ular bir chumchuqqa o'xshaydi dunyo qopqoniga tushadi ular o'tkinchi lazzatlariga shu uchun moyil bo'ladi yoki shunga moyil bo'lgandan shunday bo'ladi kelib havoyi nafs bilan tunlarni o'tkazadilar aql bilan maslahat qilmaydilar ozgina lazzat evaziga ko'p yaxshiliklarni almashadilar va razil shahvatlar bilan keyin buyuk azobga haqli bo'ladilar agar bularning biriga o'lim kelsa keyin ki ey qaniydi shu men dunyoga kelmaganimda qaniydi tuproqqa aylanib ketganimda deb qoladilar unga endi aytilinadiki endimi shuncha yana ishni işte qilib vo asaf deb qoladi qancha narsa qo'llaridan ketdi to'g'irlash imkoni yo'q va qancha garovga qo'yildilar ular ya'ni garovga tushdilar alloh ya'ni asirlikka tushdilar ularni ozod qilishni imkoni yo'q qancha nazomat chekadilar uni zamoni tugallanmas bo'lgan nadomatlarni chekadilar qancha azoblanadilar ularga keyin iymonlari qancha aziz bo'ladi ya'ni iymonlari qanday asqotadida o'sha paytda ularni shuning uchun ham allohga qasamki aqllar shu aqlga qaragan kishilargagina foyda beradi shu aqlga suyangan kishilargagina foyda beradi va aqlni maslahatini qabul qilish ishtahadan sabr qilish azmi qarori bilan bo'ladi ya'ni ishtahangdan sabr qilmasang aqlingni maslahatini qabul qilolmaysan mana amirlar ichidan umar ibn xattobni qara umar ibn abdulazizni qara ulamolar ichidan ahmad ibn qara zohidlardan uvaysi qoroniylarni qara ular haqiqatdan jiddijahdga haqqini bergan va borliqqa kelishliklaridan maqsadlarini tushunishgan shuning evaziga mana ularga bu ishlari foyda bergan endi halok bo'lganlarga qarasang ishtahadan sabri kamligidan halok bo'lgan ularni ichlarida shunday kishilar borki hatto qayta tirilish jazolanishga ki iymon ham keltirmaydi bularga ajablanish qiziq emas ajablanish shunday kishigaki bir odam iymon keltiradi ishonadi qayta tirilish borligigada keyin lekin shu ishonchi unga foyda bermaydi oqibatlarni o'ylamaydi va o'sha aql unga foyda bermaydi ajablanish mana shunaqangi odamga bo'ladi xullas bu mavzuni ko'p o'tdik ham o'rnida shuning uchun ham unaqa sharhlamayapmiz maqsad insonga ya'ni nafsdi agar ishtahasidan o'zini tiyishni o'rganmasa aqli foyda bermaydi keyingi fasl kimga oliy himmat berilgan bo'lsa oliy himmat miqdoricha azoblanadi buni ham avval o'tdik masalan kimga oliy himmat berilgan bo'lsa oliy himmat miqdoricha azoblanadi shoir buni misolida aytgan ekan nafs qancha katta bo'lsa o'shani istagida jism charchayveradi yani bir qoida bu nafs qancha katta bo'lsa ya'ni insonni -himmat -himmat himmat himmat ha? haligi himmati demoqchida nafs deganda himmat qancha katta bo'lsa o'sha himmat yo'lida jism shuncha charchaydi jismi charchamayotgan odam himmati o'lik odam agarda ana shu himmati yo'lida insonni jismi charchayotgan bo'lsa bu dalilki uni jismidan himmati katta aksi bo'lsa aksi ya'ni uni himmatidan jismi katta bo'lgan bo'ladi har bir nafsni nuqsoni bor u shu nuqsonida balosi bor mening jismimning balosi esa himmatim tafovutligidan degan ekan boshqa bir shoir ya'ni hamma narsaga inson himmati kuchliligidan keyin ana shunaqa haligi jasadi dosh bermay qoladi buning bayoni shundayki bir odamni agar himmati oliy bo'lsa hamma ilm talab qilgisi keladi keyin o'sha ilmlarni ham ba'ziga kifoyalanmagisi keladi hammasini egallasam deydida hamma ilmni ya'ni va hamma ilmdan nihoyat darajasini istay boshlaydi a buni esa keyin badani ko'tarmaydi uni chidamaydi badani u narsaga aql chidamaydida masalan odam boshi og'rib ketadi ya'ni tolib qoladi keyin qaraylik endi o'sha olgancha oldi ham deylik mayli hamma ilmdan bir parchadan keyin end i amal ham qilish kerakmi amal qilishga alohida anbitta vaqt ajratishga to'g'ri keladi maqsad amalligini tushunadi keyin masalan qiyomiaa harakat qila boshlaydi amal qilish kerakku chunki yoki kunduzlar ro'za tutishga harakat qila boshlaydi endi bu bilan ilmni o'rtasini jamlash esa juda qiyin bo'lib ketadi chunki qiyomil layl ro'za odamni charchitadi ilm esa odamga kuchn talab qiladi keyin vaqt talab qiladi ilm qiyomi la bilan mashg'ul bo'lgan odam ilmga vaqt ya'ni so'ngra dunyoni tark qilishni o'ylay boshlaydi dunyoga berilmaslik kerak boshqa deb keyin endi dunyoga berilmasdan ham bo'lmaydida odam muhtoj bo'ladi yashash kerakku ya'ni yashayotgan narsaga lobut muhtoj bo'ladi odam keyin o'sha qo'lidagi mol dunyoni birovga ravo ko'rgisi keladi iymoni shunga undaydida odamni masalan ilm olsa ilmini baxillikka chidolmaydi va keyin qarasang uning karami uni sarflashligini undan talab qilaveradi ya'ni saxovat sifati borku odamda o'sha ber birovga deb uni buyuraveradi nafsidagi izzati kasb qilishdan esa man qilaveradi bir biriga bir zid narsalarda qisqasi ya'ni endi uning tabiatida karamlilik bo'lsa bir kun muhtoj bo'lib faqir bo'lib qoladi o'zi ham hammaga beraveribdi karamlilik qilib va keyin badani va oilasi qiynaladi agar qiynab haligi qattiqqo'llik qat qilib olsa endi bermay odamlarga deb tabiat unamaydi ya'ni ikki o'tni orasida unaqa qilsa bu joydan muammo bunaqa qilsa bu joydan muammo umuman olganda ana shunaqa himmati oliy odam ko'p qiyinchilikka muhtoj bo'ladi bir biriga qarama qarshi narsalarni o'rtasini jamlashga muhtoj bo'ladi u shu uchun ham doim charchoqda bo'ladi tugallanmas charchoqda va bitmas charchoqda bo'ladi so'ngra endi amallarni ixlosni ro'yobga chiqarsa yana uni charchog'i ziyodalashaveradi ya'ni qancha odam ixloslik bo'lsa shuncha amal qilgisi kelaveradiyu shuni aytyapti charchog'i ziyoda bo'laveradi shuncha kuchayib yana mashaqqati ortaveradi endi bu odam qayerdayu himmati past odam qayerda ya'ni himmati past odamga bu narsalarni hech qaysini qizig'i yo'qda shuning uchun ham hech qachon himmati past odam himmati oliy odamni tushunmaydi o'ylaydiki hamma narsaga haligi bunday gap berib o'tirgisi keladi masalan siz bilan chigib agar masalan faqih bo'lsa unaqangi himmati past odam bitta hadisdan so'ralinsa undan ha men bilmayman deb qo'yaveradi endi o'zicha uni fazilat deb o'ylaydi qarang bilmayman deyishlikni a lekin odam bilmayman degandan keyin o'sha bilishga harakat qilmaydimi uni himmati oliy bo'lsa uni yeb qo'yish kerakku shu gap nimaga men bilmayapman himmati pastligni alomati deyaptimana uni hadis so'rasang faqihdan meni ishim emas deb oladida bor deydi muhaddisdan so'ra hadisni deb o'ylaydi aslida esa ho'p o'sha faqih bo'lsa muhaddis ham bo'lishi kerakda u himmat bo'lsa endi muhaddisiga borsangda bitta fiq masalasini so'rasang ha bilmayman debadi ham oddiy qilib nimaga bilmaysan bilishga harakat qil ha meni ishim emas deydi ha ho'p o'sha hadisni to'liq tushunishliging uchun ham fiqn ham tushunishing kerak ha unga siz unda muqassir ekansiz ya'ni siz taqsir ekansiz unda ya'ni ilmiz kam ekan desangiz unga qizig'i yo'q ha ilmim kam deb qo'yaveradi ham to'g'ri aslida bu gap mana qarang ko'rinishdan chiroyli gap ilmim kam deb qo'yishlik lekin bu gap insonni aslida o'sha ilmini ko'paytirishga undamasa yomon gapda ilmim kam deyish yaxshi gap lekin o'shani keyindan odam ilmini ko'paytirishga harakat qilishi kerak himmati oliy himmati oliy odam bo'lsa ba'zi ilmlarda noqisligini ko'rsa bu sharmandalik deb o'ylaydi uni aybini ochib qo'yganligini ko'radi va odamlarga uning kam joyini ko'rsatayotganligini ko'radi ya'ni chidab turolmaydida keyin o'sha kamtigini bekitmaguncha himmati kalta odam bo'lsa odamlar minnatiga parvo ham qilmaydi ya'ni odamlar gapiradimi uni odamlar uni johil deydimi unga qizig'i yo'q u yuraveradi ilmini ko'paytirmay va odamlarni savolini qabiq sanamaydi ham u ya'ni masalan odamlar menga odam deb savol beryapti a men bilmay qolyapman izza bo'lyapman shu yerda o'qishim kerak o'zimni ustimda ishlashim kerak deb o'ylamaydida u masalan bizda mana imomlarni qarasangiz madrasani bitirib kelib oladida endi hammasi ham demaymiz lekin aksari shunaqa keyin o'zini ustida ishlamaydi odamlar ularga bir savol beryapti uyalmaydi men hozir nima degan odam bo'lib qolaman deb odamlar masalan o'qiyaptida meni ilmim qay darajada pastligini tushunib qolyapti men nima degan odam bo'laman deb o'zini ustida ishlab ilmini rivojlantirmaydi diplomni yani oli olgan bo'ldi ana shu uchun aytyaptiki himmati past odamdanda u hayoti bunday o'zicha haligi rohatdagi odam yo'q qancha odamni himmati oliy bo'lsa shuncha hayotida qiynaladi ya'ni mana shunaqa paytda indamay o'tiraolmaydi bezbet bo'lolmaydi u himmati oliy odam u himmati past odam bo'lsa birov unga raddiy qilgandan ham or qilmaydi ya'ni raddya qilgandan keyin o'ylab to'xtachi kimni gapi to'g'ri meni gapim to'g'rimi uni gapi to'g'rimi shuni topaylik deb uyalmaydida birdanligi o'zidan mevali daraxt yasab oladi ha mevali daraxtga o'zi tosh otilinadi birdan o'zidan karvon yasab oladi masalan ha o'zi karvon <imitation> o'tar it hurar deb oladi ha o'sha karvon nimaga itga qarab huryapti yoki it nimaga karvonga qarab huryapti o'ylamaydida shu narsani odam nimaga menga raddiya qilishyapti masalan or qilmaydi u narsadan ammo himmati oliy odam bo'lsa bu narsaga chidab turolmaydi bunaqangi gap so'zlar bo'laversin unga lekin himmati oliy odamning charchog'i endi charchoq dediku qimmat qancha oliy bo'lsa charchoqda yashaydi dedik aslida u ma'no e'tibordan rohat bo'ladi u ko'rinishdan charchoq bo'lsa ham masalan himmat oliylik odamni charhatb tashlaydigan unga o'xshasa ham hamma narsaga odam o'qigisi o'rgangisi kelaversa lekin asli rohat u ammo haligi taqsirni rohati bo'lsa himmati past odamni u asli charchoq va asli u xorlik chunki odamlarni oldida baddom bo'lib ketadida odam asli xorlik o'sha agar u yerda fahmi bo'lsa odamni ana shuni bilar edi ya'ni himmat oliylik odamni ko'rinishidan charchatsada lekin rohatga qaratib charchatadi himmat pastlik bo'lsa odamga ko'rinishidan rohat bo'lsada lekin charchoqqa qaratib ketayotgan rohat charchoqqa qarab ketayotgan rohat u misol tarzda aytsak bo'ladida bitta odam tasavvur qiling bir toqqa bir joyda osilib o'tiribdi qiynalib ketyapti to'g'rimi chiqmoqchi bo'lyapti tirmashib toqqa qiynalib ketyapti a lekin hozir tog'ni ustiga chiqsa unga rohatmi u qiynalib ketyapti to'g'ri lekin rohat chiqsa a bittasi tog'dan pastga qarab dumalab ketyapti qarang ko'inishdana rohat u patga qarab mazza qilib tushib ketyati lekin hozir bu joyga borib tushib ezilib oladi u ko'rinishdan rohat bo'lgan bilan oqibati uni azobga qarab ketyapti m ana shuni farqi bor demak dunyo xullas oliy amallarga musobaqa qilish diyori shuning uchun ham himmatli odam dunyo aylanalarida nuqsonga yo'l qo'ymaslik kerak yani dunyo aylanalari degani haligi musobaqa o'tkazuvchilar aylanadiyu maydonni o'shanda kim birinchi yetib kelsa o'sha g'olib dunyoda ham mana shunaqangi işte, hamma ishda himmati oliy odam eng birinchi bo'lib yetishlikka harakat qilishligi kerak agar hammadan birinchi yetib borsa mar marraga shu maqsad agarda u chopishligida qoqilsa istihod qilib turib hech malomat qilinmaydi ya'ni bor kuchi bilan yugursada shunga qaramay qoqilsa yiqilsa bir joyda qolib ketsa keyin malomat yo'q unga qo'ldan kelgancha yugurdida harakat qildi ya'ni xullas yani. maqsad bu fasldan tushunarli bo'ldi inson himmati oliylik miqdoricha dunyoda azoblanadi lekin bu azob rohatga qarab ketadigan azob eng ko'rinishidan yaxshi hayot himmati odamga lekin bu pastlik ya'ni bu yaxshilik ko'rinishida yaxshiga o'xshagan bilan oxiri azobga olib ketadigan rohat ya'ni keyingi fasl uch yuz ellik uchinchi fasl juda muhim bu yon. eng katta musibat odam o'z nafsidan rozi bo'lib qolishi juda kerakli fasl mana shu hozir shuni o'zini olib bir alohida yozib tarqatish ham kerak uch yuz ellik uchinchi fasl eng katta musibat odam o'z nafsidan rozi bo'lib qolishi buni hozir nima uchun muhimligini tushunamiz va masalan deyapti qarang ilmiga qanoatlanib qolishi masalan bizda odamlar qayerdan chiqyapti saroy bitta odamni ilmni shunday uni hamma narsasini egallagan buloq deb o'ylab oladi masalan qarasangiz keyin endi u boshqa odamlar unga boshqa tomondan ilmlarni olib kelsa qabul qila olmaydi chunki o'sha bor ilm bilan qanoatlanib qolgan u undan uyog'i yo'q deb o'ylaydi masalan de, shayxlarni dunyodagi yettita shayxbittasi deb oladi qarasangiz yoki o'sha bi katta alloma deb o'ylaydi aslida bunday tashqaridan qarasa unaqangi odamlar million million bor lekin borish deb o'ylaydi eng katta balo ana shu inson o'z ilmi bilan qanoatlanib qolishligi bu aksar odamlarga umumiy kelgan imtihon hammaga kelgan to'y deydiku aksar odam mana shu imtihondan o'tolmagan endi o'zi savol tug'iladi bunaqangi imtihondan o'tish uchun nima qilish kerak o'zi odam dunyo kezishi kerak ko'rish kerak atroflarni bunday qanaqa odamlar bor qanaqa ilmli odamlar bor shuning uchun ham olloh taolo oyatda dunyoni ular bunday kezmaydimi ularni bir aql qiladigan ko'zi bo'lardi degan ko'radida de, de. odam ilmlilarni qanaqangi masalan olimlarni masalan yahudiylar yoki ya nasroniylarni qarang o'zini to'g'ri deb o'ylaydi to'g'rimi ular ham o'zini to'g'ri deb o'ylaydi va izlanmaydi musoga ge kelgan haq undan uyog'i yo'q deb o'ylab olganda ular mana isoga ge kelgan haq undan uyog'i yo'q deb o'ylagan endi sizga savol hozirgi kunda ham bitta shayxni topib olib masalan undan uyog'i yo'q deb o'ylayotgan odamlar ham xuddi shunaqa emasmi bir narsani tushuning men e'tiqodda ularni bir biriga o'xshatayotganim yo'q yahudiy nasroniy deb ularni lekin uslubda deyapman bu faqatgina bizdagi haligi saroy mullalarni ham aytmayapman men masalan o'sha saroy mullalik botqog'idan chiqqan bitta odam o'zicha madinaga o'qishga boradi qarasangiz yoki ana misrga o'qishga boradi madinada yoki misrda topgan bo'lib qoladi unga ya. qoladinga yani ilmini eng yetib borgan joyi o'sha go'yo o'ylaydiki endi undan zo'ri yo'q deb o'ylaydi odamzodga kelgan eng katta kasallik mana shu aslida buni alloh taolo qur'onda ham aytgan yani. sizlar yusuf kelishidan avval yusuf payg'ambarligiga ishonmadinglar o'zi degan yani. a yusuf o'tgandan keyin undan keyin olloh boshqa payg'ambar jo'natmaydi oldinglar yani. degan qarang o'zi yusuf alayhissalom kelganda degan yusuf keltirgan narsadan tinmay shakda o'tirdinglar o'zi yusuf alayhissalom to vafot etguncha ha payg'ambar bo'lsa kerak u deb o'tirgan bani isroil ha payg'ambar payg'ambar deb bir birovga aldab o'zini ishontirib ya'ni a endi yusuf alayhissalom o'lganlaridan keyin endi unaqasi kelmaydi deb olgan yusuf vafot etgandan keyin degan sizlar unaqasi kelmaydi deb o'yladinglar yani, bu ham xuddi shunaqa narsa payg'ambarlargaki shunaqangi mutasiblikdan undan zo'ri chiqmaydi deb o'ylab olishgan olimlarga baarunbo'ladi hanafiylik balosi ham xuddi shundan chiqyapti mana ho'p abu hanifa rohimatulloh keldilar katta olimlar hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas lekin kim aytdi endi undan uyog'iga undan zo'r bo'lishi mumkin emas deb motudiylar motumu hozir aytyapmiz mana alboniychilar chiqdi alboniydan uyog'i yo'q ularga shu borib to'xtagan joyi shayx alboniy mana madharyard qarasagz shunaqa odatda shayx alboniy shayx alboniy ho'p endi bu yogni qo'ying mayli mana madinaga borib o'qigan ko'p toliblarga qarasangiz ibn musayminchi ibn mbozchi bo'lib qolgan undan uyog'i yo'q deb o'ylaydi misrga borib o'qigan toliblarga qarasangiz shayx mustafa adaviychi bo'o'lgan yoki o'sha shayx abu ishohchi boolgan ho'p bular katta olimlar biz ularni hech qanaqani tani qilayotganimiz yo'q lekin olimlar deb gapiradi u olimlar gapirmagan gapni gapiryapsan deydi sizga kim ekan olimlar desangiz o'shar ko'rsatadi ha olimlar tan olamiz lekin bo'ldimi shumi faqat olimlar bugungi kunda o'sha televizorga chiqarilmayotgan olimlar olimlar emasmi hech qayerda masalan mashhur bo'lmasa u olim emasmi u odamlar uni masalan tan olmagan bo'lsa olim emasmi u ilm u odamlar tan olishiga qaralmaydiku ya'ni ana shu katta bitta balo yahudiylar yahudiy bo'lmadi illo shundan nasroniylar nasroniy bo'lmadi illo shundan yahudiylar muso alyisaoa keyn zo'ryo'q de o'ylagan shuning uchun iso isoalyhisalom o'ldiraman degan ular nasroniylar bolsa isodan zo'r yo'q deb o'ylab olgan ana shu uchun oshaga sig'nyapti endi iso mana hozir bir narsa desangiz shunday qilib ey sen kimga til tegiryapsan deb chiqadi o'sha shayxni muridlari har qanaqa ya'ni bitta shayxna qaytarmayapman men ha endi hozir qarang mana yahudiylar nasroniylarga biz qarshi chiqqanda iso va muso alayhissalomlarga til tegirganimiz yo'qku xuddi shuningdek nimaga biz mana shunaqangi shayxlarga mutassiflarni gapirsak birdan shayxga til tegryapsan deb chiqadi hech kim shayxga til tegirgani yo'q unga o'sha mutassidlarni gapirilyapti xuddiki mana yahud nasoniyni gapirilgandek yahudiylar ham nasoniylar ham o'zlarini shu to'g'ri yo'lni ustida deb o'ylab olishdi izlanmaydi mana qarang yaxshisi bordir to'xtashi yana va bizni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nubuvatlari dalillariga qarashmaydi to'xtachi bu payg'ambarman deyapti bu odam ham masalan o'zi bir inson bilan o'ylab ko'rish kerakda o'sha yahudiylar nasroniylar biladi iso va muso alayhissalomlar kelgan vaqtda ham ularga ishonmaganlar bo'lgan to'g'rimi a xuddi shunga o'xshab yana bitta payg'ambar kelganda men ham ishonmayotgan bo'lsam agar nima bo'ladi men ham o'sha mosoga ishonganman kofir bo'lganlarga o'xshab qolmaymanmi yoki men ham o'sha isoga ishonmagan keyin kofir bo'lganlarga o'xshab kofir bo'lib qolmaymanmi hozir deb odam o'zi o'ylab ko'rish kerakku yo o'ylamaydi hozrgi kuda xuddi shunday qarangiz masalan abdualli qoriga mutasiblar bor biladi o'sha odam kelganda qancha odam uni yomon ko'rgan o'ylab ko'rmaydi hozir ham men masalan bitta shunaqa odam kelsa men ham uni yomon ko'rib shunaqa bo'lib qolmayapmanmi o'sha vaqtda uni yomon ko'rganlar deb rolini men hozir o'ynamayapmanmi o'ylamaydi ana shu shuning uchun ham aytyapmiz juda yam bir muhim narsa aksar odamlar ana shunaqa bo'lib aldanadi endi qalbini yumshatadigan dalillarni eshitsa masalan deyapti nasroniy kelib turib mo'jizaviy qur'on eshitsa qochadi qarasangiz hozir mana shu gaplarni gapiraversangiz eshitgisi kelmaydi qochadi nimaga eshitib qo'ymaslik kerak qalbing kirib qoladi deydi a qalbingga kirib qolsa demak qalbingni egallayotgan bo'lsa u haqda u nimaga qochasan undan yo'q deydi eshitmaslik kerak deydi qochadi ha hamma havo sohibi ana shunaqa o'zi deyaptilar mana o'sha havosida sobit turib oladi havosida degani o'sha o'rganib qolgan narsasi borku o'shasida sobit turib oladi u mana qarang kimdir ibn jaziyni gapini sen yahudiylar haqida gapirgan gapini hozirgi zamonga tushyapsan demaslik uchun ibn jazini o'zi aytyapti qarang ular yo masalan mazhab bo'ladi deyapti qarang otasini de mazhabi bo'ladi yoki yoki bir ahli oilasini mazhabi bo'ladi ana shuning uchun o'shanga yopishib oladi keyin masalan aytyaptiki biz o'zbek bo'lib tug'ilgan ekanmiz shuning uchun ham hanafiy bo'lishimiz kerak ekan yani. nimaga desa chunki o'zbekistonda hanafiy mazhab ho'p mazhabga amal qilinadi lekin endi shu otadan qolgan bo'lsa bo'ldimi endi shunga amal qilib boshqa chiqmaslik kerakmi endi yoki ahli oilasini millatini mazhabiligi uchun o'shanga yopishib oladi deyapti qarasangiz yoki unga shunday bir qarashda uni to'g'riligini ko'rib qolgan bo'ladi uni zid narsalariga qaramagan bo'ladi ya'ni masalan har qanday odam daliliga shunday qarasangiz haqqa o'xshab ko'rinaveradi ey dalillar keltirdi masshalloh deydi qachon uni dalili bu daliliga voqeaga tushmasligi ko'rinadi unga qarshi gapirayotgan odamni eshitsangiz muxolifni eshitsangiz shung uchun ham haligi foydalar mavzusida bitta foyda yozgandigiz yozgandik agarda ustozingizni xatosini bilmoqchi bo'lsangiz ustozingizni xatosini bilmoqchi bo'lsangiz boshqadan eshitib ko'ring bu bitta qonun faqat bitta odamdan eshitsangiz hech qachon uni xatosini topolmaysiz gap xatosini topishda emas birovni gap to'g'rilikka ergashishda to'g'riroqqa ergashishda hozir mana qarang sarom mullalar chiqib turib bir narsalarga raddiya bildiryapti bunday tushunmagan odam eshitib turib ey deb o'ylaydimi haq ekan qara shuncha radiya berib tashladi deb o'ylaydi a siz raddiyaga raddiyani eshiting kim haq kim nohaqligini keyin bilasiz ana shuni aytyaptida hozir bitta odam bitta odamga qaraydida bir qarashda uni to'g'ri deb o'ylab oladi to'g'ri ko'rinadi rostdan ham lekin unga zid dalillarga qaramaydi zid dalillarga qarasa keyin biladi u noto'g'riligini ulamolar bilan bahs qilmaydi masalan chunki ulamolar bilan bahs qilsa ulamolar unga xatosini aytib berardi keyin ko'rar edi qayerda xatoligini ana hozir biz tomondagi odamlarga mana shahar tomondan qisib kelsangiz eng oxirgi borgan joyi axir axirdey shuncha odam amal qilib yuribdiku shu gapga deo hech kim uni inkor qilgani yo'q shuncha odam amal qilib yurganligini sen to'g'rilikni bilmoqchimisan yoki odamlar qayerga qarab ketsa o'hanga qarab ketmoqchimisan shunga qarab gaplashaylik sen bilan odamlar qayerga qarab ketsa o'shaga qarab ketaveraman desang bor bilgangni qil mayli senga yetkazdik tamom lekin yo men to'g'rilikni bilmoqchiman menga tushuntiringlar degan odam bo'lsa mana o'tir deyilnadi sen hozir falon gapni eshityapsan mana falon odamdan eshityapsan mana odamdan mana gapni eshit ana shunda bilasan nima to'g'riligini odam o'zi shu narsaga ajablanadida mard bo'lsa mana qarang jaholatga ma'rifat bilan kurash deyishyapti ho'p masalan biz tarqatayotgan narsalar jaholat bo'lsa ular tarqatayotgan narsalar ma'rifat bo'lsa qo'yib ber jaholat bilan ma'rifatni odamlarga ikkalasini ham ko'rsin odamlar nimaga yani biz chiqargan darslar qulflab tashlaveradi eshitgan odamlarni qamab tashlayveradi ko'ryapsizmi bu turib yurolmaslikdan shu narsaga rosta kamiga sen ma'rifat bo'lsang nimaga jaholatdan qo'rqasan ma'rifat hech qachon jaholatdan qo'rqmaydi aksincha shundoq tashlaydi mana alloh taolo qancha oyatlarda shundoq tashlayaptiku odamlarni oldiga mana kim xohlasa iymon keltirsin kim xohlasa kofir bo'lsin deb haq hech qachon botildan cho'chimaydi odamlar unga aldanib ketib qoladi deb cho'chayotganligi dalilki u botil u haq degan narsasi ya'ni mana shu jumladan havorijlar holati ham ya'ni o, zikunye, meselane, uş, iştiki, ha, meselane, ge, ular ham o'zini haqida o'ylab oladi hozirgi kunda masalan haligi o'sha eshitgan mutassiblar qarasangiz mana takfirchilar ana shunga tushihadi rostdan ham masalan qarasangiz xovorijlar ali roziyallohu anhuga amirul mo'minga qarshi chiqqan ular o'zlariga voqiy bo'lgan narsalarni go'zal sanashgan nima bo'lgan ularga voqiy bo'lgan narsa masalan qarang ali roziyallohu anhuu bilan urushdiurushdi urushdilarda oxiri keyin o'rtada bitta odam hakm qilaylik muammoni yechaylik dedilar hakam qilish degani ikki jamoatni hukmini bittaga topshirish to'g'rimi bu ko'rinishdan kufr bu ollohdan boshqaga bitta hukmni topshirish havorijlar ana shunaqa gapni gapirgan ey ollohdan boshqa hukmni topshirdinglarillaillah hukm faqat ollohga bo'lishi kerak edi degan boshqa qashqa ana shunday sh havorijlarni gapini eshitgan odam haq neb o'ylaydimi haqni o'ylaydi keyin ibn abbos borganlarda tushuntirib berganlar bu hukm topshirish boshqa ikkita odamni o'rtada hakam qilish boshqaligini yani. ana shuni keyin eshitishgan ular hozir mana aytyapti ular o'zlariga voqey bo'lgan shu narsalarni go'zal sanab ahli ilmlarga qaytmagan keyin mana qarang abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu ularga borganlarda ularga xatolarini ayon qilib berganlar ya'ni masalan aytganlarki abdulloh abbos roziyallohu anhu aytganlarki menga qaranglar degan bitta odamga hukm topshirish kufrmasligini sizlarga isbotlab beraman deganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan banu qoreza jangida banu qorezani hukmini saatga topshirganlarmi bu emas ekanmi h kufr emas ekan balki o'sha saatni hukmini rasululloh om yetti osmon ustidagi ollohni hukmini qilding deganlar nimaga endi ali bittaga topshirsa sizlar uni kufr deyapsizlar deganlar va xullas o'sha bitta bitta -bitt hamma masalani isbot qilib berganlaridan yani keyin mana ikkinchi tomonini dalilini eshitganlaridan keyin keyin ular e ha deyishgan gap bu yoqda ekanda deb turib ularga xatolarini tushuntirib berganliklaridan keyin ularni o'sha mazhabidan hovorijlikdan ikki mingtasi qaytgan ko'ryapsizmi mana haq bo'lsang ochib ber ana yani shunaqa ikki tomonga ham aytyapmiz biz buni murjiylar saroy mullalarga ham o'shaaqan tafirchilarga ham o'zi aytyapmizu doim bular birlashadi o'zi murjiylar saroy mullalar qanday mana eshitma deb olgan bo'lsa takkirchilarni ham ko'rdigiz shu davlat jamoatida ham eshitmaydi hech kimni deb olgan tashqaridagilarni deb olgan haq bo'lsang nimadan qo'rqasan ya'ni b abbos roziyallohu anhun ham borib shunday tushuntirib bergandan keyin ikki mingta xavorij qaytgan ya'ni xovrijlikdan ali roziyallohu anhu safiga qo'shilgan lekin o'sha qaytmaganlari ham bo'lgan masalan ibn muljim degan odam havosidan qaytmagan bu o'zini mazhabini o'zicha haq deb o'ylab olgan ana shu keyin hattoki amirul mo'mininni qatl qilgan ya'ni ali roziyallohu anhuni shu ibn muljim o'ldirgan u haligi qalbida kufrni pinhon tutgan munofiq bo'lmagan u ya'ni haqiqiy o'zini mo'minman degan shunaqangi bitta tavhiddaman degan odam bo'lgan u ibn muljim ya'ni u din deb o'ldirgan ali roziyallohu anhu yani masalan haligi kursi deb emas mol dunyo deb emas shaxsiy bir g'az uchun emas din deb o'ldirgan din deb degani ya'ni ali murtad deb o'ldirgan ali roziyallohu anhuni hattoki uni qarang ushlab keyin a'zolarini kesilgan u muharrib e'tiboridan ya'ni haligi qaroqchi degan e'tibordan uni a'zolarini qiymalab qiymalab kesilgan o'sha ibn muljimni qaytmagan shunda ham qarangda ey eshit bir gapni sen deb tushuntirib bo'lmagan unga undan keyin tilingni chiqar deyishgan tilingni ham kesamiz deyishgan maydalab maydalab o'ldirilganda u tilini chiqarish chiqarishjuda talab qilingan paytda bezovtalanib qolgan ekan avval unday bo'lmagan hech u ya'ni sobit turgan kesinglar deb keyin tilini chiqar kesamiz deganda yig'lab yuborganda nimaga bunday qilyapsan desa aytishgan ekanki qanday qilib chunki men dunyoda bir soat qolaman ollohni zikr qilmay subhanalloh mana qarang ana shuni hozir tavhid deb o'ylaydimi odamlar hozirgi kunda ham mana takfirchi xavorijlarga qarasangiz shu haligi og'zi zikrdan bo'shamaydi masalan o'zicha o'zini kim qanday katta bir tavhiddaman deb o'ylaydi mana bunaqangi odamlarga davo yo'q o'ldirilsh kerak u shuning uchun mana shunaqangi oamlarnirasulullham qayra topsalar o'ldiringlar deganlar chunki bular o'zini haqdaman deb o'ylab olgan lekin qulog'iga ponani tiqib olgan eshitmaydi gapga kirmaydi tuzalmaydi bu odam o'shanaqangi odamlarga qatldan boshqa davo yo'q ularga ya'ni xuddi shunga o'xshash masalan hajjojni ham qarang hajjoj aytgan vollohi degan qasam ichib aytgan men o'limdan keyin yaxshilikdan boshqa narsani umid qilmayman degan shu darajada o'ziga ishonganki men o'lsam jannatga kiraman degan qarang qanday bunday xulosaga kelyapti bu odam demak oxiratga iymoni bor jannatga do'zaxga iymoni bor ollohga iymoni bor payg'ambarga iymoni bor qur'on yodlab qur'on yodlatgan odamlarga u mana shu biz bilgan hozir qur'onni zabarlarini hajjoj buyurtirgan yozdirgan ya'ni nimalar qo'yilganku nuqtalar mana fatha kasralar ana shuni hajjoj qildirgan hajjoj qancha islomga xizmat qilgan bu odam o'z navbatida islomga katta zarar ham bergan ana shu islomga xizmatlari uchun o'zini haqdaman deb o'ylab olgan u va holbuki qancha qancha qatli halol bo'lmagan odamlarni o'ldirgan shu jumladan saidn juberni masalan katta tobiin saidin jubey qizig'i to'qson beshinchi yilda said jubeyni o'ldirgan hajjoj o'zi ham to'qson beshinchi yilda o'lgan ya'ni hijriy to'qson beshinchi yilda o'zi saidbn jubayrn e duosi o'rganda uni saidibn jubayr duo qilgan asli ko'p qochib yurgan undan saidin jubayr sad said ya'ni oxiri oh, keyin ey deb jonga tegan qochib yurishligi hamda o'ldirsa o'ldirsin ushlasin meni degan ushlagandan keyin o'ldirgan o'shanda duo qilgan saidn jubayr ollohim mendan boshqani o'ldira o'ldirolmasin endi bu degan olloh mustajob qilgan saidin jubay duosini saidibn jubayrni o'ldirgandan keyin hech qancha o'tmay kasal bo'lib alaqsirab alaqsirab o'lgan sje menga ko'rinyapti saiduber ko'zima ko'rinyapti deb de. duo urdi meni deb mana shunday qilib oxiri o'lgan hajjoj xullas aytmoqchi bo'lganliklari hajjojni kasali ham shu edi ya'ni eshitmagan birovdan bunday bir o'tirib bunday diqqat qilib quloq solib kim unga qarshi gapirsa kallasini oraveganda hammani mana abdulvahob xabar qiladilar va ibn nosir hafiz aytadilar qohzam degan odamdan keltiryaptilar hajjojning qamoqxonasida o'ttiz uch ming kishi topilingan ekan zulm bilan qamab yuborgan shuncha odamni qarang o'ttiz uch ming odam ularni birontasiga na bir qo'lini qirqish vojib bo'lmagan naki bir odamni o'ldirgan deb turib uni o'ldirib qasos olinish vojib bo'lmagan naki bir hochga oshilinish vojib bo'lmagan ya'ni beayb beayb o'ttiz uch ming odamni qamab tashlagan ya'ni o'zini jannatga kiraman deb o'ylayapti qarang ana shuni illati ham nimada ekan eshitmaydi odamlardan ey to'xta sen holatingga bir qara deb ya'ni joiz aytadilarki umumiy sultonlar ham xuddi shunday podshohlar ham o'zini haq di o'ylaydida eshitmaydi deb bir muxolifidan odamlarni o'ldiradi qarasang qo'l oyog'ini kesadi o'zlaricha o'zlariga shuni joiz deb o'ylaydilar agar ulamolardan so'rashsa ulamolar ularga bayon qilardi shu qilayotgan ishlari qay darajada no joiz qay darajada nojoizligini endi qizig'i ulamolar deganda ham ular o'zlarini ulamolaridan so'raydida haqqoniy ulamolardan so'ra muxolif ulamolardan so'ra agar haqiqatda haqni istasang am mana hozir bizda bo'layotgan ahvol ham xuddi shunga o'xshaydi qarang yaqinda chiqyaptida mana Iı, bu prezidentni o'sha nimasidan divonidan chiqqan ma'lumot bu aytishyapti mayli bizga muxolifat kerak deyapti o'zbekistonga deyapti muxolif partiyalar kerak faqat o'zbekistoni ichida bo'lishi kerak ekan ular bu nima degani endi muxolif bo'lmaydi degani sen haqqoniy muxolifni istasang seni ayblaringni ko'satib turadigan muxolifni istasang nima farqi bor seni o'zbekistoni ichida bo'ladimi o'zbekistonni tashqarisida bo'ladimi muxolif ko'ryapsizmi istamaydi ya'ni ayblarini ko'rishlikni odam ana yani shundan keyin mana shunaqangi o'zini haqdaman de deb o'ylab oladida hamma qilgan ishini to'g'ri deb o'ylaydi qarsak olib mullalar ularga keyin o'sha o'zlari qo'lida yasab olgan muxolifatlari ham qarsak olib hamma ishda zo'r deb o'tiraveradi qanday qilib odam tuzaladi bunaqa holda endi aomlarga qarasang ham xuddi shunday gunohlarni oshkora qiladilar ollohni afiga suyanib olgan ha ollohim kechirimli masalan ha xudo ha, olaqasin hammani olloh ha, rahmlik sizlar ollohni juda qahrlik ko'rsatib tashlayapsizlar ana shunaqa gaplar olloh o'sha şey kechiraman degan bo'lsa azoblayman ham deganku yani ana shu iqobni unutadi ular ba'zilar bo'lsa ahli sunnadanman degan gapiga suyanib oladi bo'ldi ahli sunnadan bo'lsa endi jannatiy ahli sunnadan bo'lganlar ham do'zaxga kirishi mumkin namozxonlar do'zaxga kirishligi mumkin aytdikku ki uni o'rnida yoki ba'zilar bo'lsa hasanotlari unga foyda beradi deb o'ylaydi qilib qo'ygan yaxshiliklarini ya'ni bular hammasi ularni jaholati kuchliligidan shuning uchun ham insonga lozimki dalilni tanishlikka mubolag'a qilish kerak ya'ni jiddiy kirishish kerak dalilni izlash kerak hamma narsada o'ziga muvofiq dalilni ham muxolif dalilni ham shubhaga xotirjam bo'lib qolmaslik kerak ya'ni masalan shubha tashlandimi sizga o'ziz yurgan yo'lingizga ha shu shu endi ko'ra olishmayaptida meni hasad qilgandan kı qilyaptida olmang e'tibor qiling qarang ehtimol o'sha gap bo'lishi mumkin rostdan ham shubhani tagida ya'ni asos bo'lishligi mumkin va o'z nafsini ilmiga ishonib olmaslik kerak ana yani, bu juda katta balo o'zini ahli ilm deb o'ylaboladi bunga eng katta sabab insonni atrofdagilari shuni bilib oling ya'ni inson o'zini ilmiga ishonib qolishligiga eng katta sabab uni atrofidagilari ya'ni bunday qarab turib siz zo'rsiz sizdan zo'ri yo'q siz ahli ilmsiz siz olimsiz siz qorisiz undaysiz bundaysiz deyveradi rostdan mendan zo'ri yo'q deb o'ylaydi u bunga bitta dalil qarang muso alayhissalom bani isroil ichida xutba qilgan paytlarida bani isroil yig'lab yuborgan sizdan zo'ri bormi ey nabiyulloh debyuborgan muso alayhissalom yo' mendan zo'ri yo'q deb o'ylabborganlar qarang hattoki payg'ambar alayhissalom muso shunday deb debr olloh keyin u kishiga bunda dashnon bergan ey nima bunday dedingiz degan sizdan kuchli ilmliklar bor mana hizr degan hech kim tanimasa ham uni keyin qissa ma'lum mana shuning uchun ham alloh taolodan so'raymiz jamiki bunaqangi ofatlardan salomat qilsin bizni endi o'sha aomlarda ham bir gap bor dedik mana o'sha olimlarni ya'ni olim bo'lmasa ham yoki o'sha ustozi deb bilgan odamlarni ko'tar ko'tar qilavermaslik kerak birinchidan bu olomlarga tegishli gap ikkinchidan o'sha ustozman deganlarni ham o'ziga tegishli gap atrofida uni ko'tar ko'tar qilayotganlarni saviyasiga ham bir qarab qo'yish kerak to'xtatchi a bular jonivorlar bilan meni ko'tar ko'tar qilyapti bular o'zi nimani ham biladi bular ko'tar ko'tar qilaveradida ular men chunki undan ozroq ilmliman shuning uchun men ko'tar ko'tar qilib yotibdi men o'zimdan ilmli odamlarni oldida o'tiraychi ular meni ko'tar ko'tar qiladimi agar sizdan ilmlik odamlar sizni ko'tar ko'tar qilsa ana unda siz ilmli bo'lasiz masalan imom buxoriyni ustozi ali ibn madiniy o'zidan kuchli degan boshqa ustozlari ham bu hammadan zo'r bu degan ana bu haqiqatda ilmli bo'ladi odam o'zidan pastdagi odamlar uni ilmli deganligiga qarab o'zini ilmli deb o'ylamaydi ular nimani biladi ular kim ilmli kim ilmsizligini aytavadida ular sizni ilmli deb ya'ni shuning uchun odam o'zini o'zi aldamaslik kerak bunday qilib ya'ni keyingi bob juda uzun bob ekan alohida bir mavzu buni inshaalloh keyingi darsda o'qiymiz xullas bu faslimiz juda muhim mana eh? yana takrorlayman uch yuz ellik uchinchi fasl eng katta musibat inson o'zidan rozi bo'lib qolishli ilmidami amalidami nimada bo'lsa ham eng katta balo mana shu ekan ya'ni keyingi fasl uch yuz ellik to'rtinchi fasl uh, al jazou bil mirsod degan mavzu ekan jazo pistirmada odam yani ollohni rahmatiga yoki ollohni qo'yib berishligiga aldanib qolmasligi kerak allohu alam